Assalomu alaykum hammaga. Bugun Shanxay Trollarda chizmalar obzorida bizda тентовка turibdi. 708 tonnalik, 13,5 metrli тентовка miz, bitta запаска o'qlari bilan, yakka balon. Balon размер lari 385 65 R 22,5. Chizmamizni ko'rishingiz mumkin. Autodesk programmasi chizilgan. Albatta bu chizmalar hammasi Xitoydagi zavodimizda injenerlarimiz tomonidan chiziladi. Har bir mijoz uchun индивидуальный o'zgarishlar kiritiladi. Masalan, mijozimiz мост larini qaysi biridir лентяга bo'lishi mumkin, birinchi мост yoki oxirgi uchinchi мост ni лентяга qilishlari mumkin yoki mijozimizga uchta balon emas, to'rtta, beshta balonlik qilish mumkin. O'sha narsa haqida o'zgartirishlar kiritilganda chizma ham qaytadan chizilishiga to'g'ri keladi. Bugungi chizmamizda стандартный 96 kubalik, uch мост li, yakka balonli pritseplarimiz. Pritsepimiz umumiy uzunligi, aytib o'tganimdek, 13,5 metr, balandligi esa yerdan pritsep tepasigacha bo'lgan joyi 4 metr. Pritsepning eshik balandliklari 2,655, ya'ni 2 metr 655 santimetr tashkil etadi. Eshiklarimiz hammasi alyumindan. Mijoz talabidan kelib chiqqan holatda eshiklarni alyumin yoki temirdan qilish mumkin. Temir biroz og'ir bo'ladi, alyuminni tavsiya qilamiz biz mijozlarimizga, sababi hozirgi sharoitda tarozilar bo'layotganligi uchun alyumin eshiklar более надежный hisoblanadi. Shuningdek, pritsepimizda to'rtta стойка si bor, bir tarafida va ikkinchi tarafida umumiy hisobda sakkizta стойка si bor. Ushbu стойка lar barchasi qimirlaydigan, ya'ni yuradigan, o'ngga, chapga yuradigan стойка lar hisoblanadi. O'rtasidagi to'rttadan alyumin nimalari bor, ushlaydigan держатель lari bor. Bular yuk yon tomondan, bort tomondan ortilayotgan vaqtida bemalol olib qo'yilish imkoniyatiga ega. Shuningdek, bu стойка ni birini yon tomonga surib qo'yib, bemalol ishlatish mumkin bo'ladi. Yon tomondan karra orqali yuklar ortish osonroq bo'ladi yanada katta габаритный yuklarda. Shuningdek, pritsepimiz 96 kuba, bundan katta qilish mumkin. U uchun 4-5 мост li bo'ladigan bo'lsa, 120, 125 kubali qilish mumkin, lekin pritsepimiz uzunligi albatta cho'zilib ketadi. Тягач bilan hisoblaganda pritsep стандартный 19 metr chiqsa, bu juda yaxshi bo'ladi. O'zbekiston sharoitida yo'llarda burilishlarga qiynalmaydi. Тягач ni esa bir мост ligi, bu uch мост li pritsepimiz uchun juda maqbul variant. Agar pritsepimiz uch мост lik, lekin тягач imiz ikki мост li bo'ladigan bo'lsa ham, u muammo emas. Bu albatta mijozni o'zini pritsepidan kelib chiqqan, тягач idan kelib chiqqan holatda bo'ladi. Pritsepimizning balon oraliqlaridagi размер lari 1,310, ya'ni 1 metr 310 santimetr. Birinchi o'qning markazidan ikkinchi o'qni markazigacha bo'lgan masofa shunchani tashkil etadi. Shuningdek, oxirgi o'qning, uchinchi o'qning to eshikkacha, ya'ni pritsepni oxirgi nuqtasigacha bo'lgan masofasi esa 2 metr 470 santimetr bo'ladi. Pritsepimiz yerdan bortgacha bo'lgan balandligi 1 metr 285 santimetr. Shuningdek, pritsepimizda bitta, ikkita yoxud uchtagacha toolbox tashlab ketilishi mumkin. Bu mijozni talabidan kelib chiqiladi. Biz стандартный bittadan ikkitagacha tashlaymiz, lekin mijoz yana toolbox so'rab qolsalar, toolboxni joylashtirish joylari mana bu kempingni orqa tarafiga bo'lishi mumkin, ya'ni oyoqchalari yoniga joylashtirilishi mumkin. Bu albatta mijozimizga kerak bo'ladigan bo'lsa, qo'yiladi. Agar kerak bo'lmasa, mijoz xohlamasligi mumkin, ya'ni o'sha yerga "Manga toolbox kerak emas", desalar, qo'yilmaydi albatta. Shuningdek, pritsepimizni oyoqlari, ya'ni pritsepni тягач dan ajratgandan keyin ushlab qoladigan mana bu oyoqchalarini biz механический, ручной qilamiz. Juda yengil bo'ladi, og'ir emas. Lekin kimgadir agar shu narsani, ya'ni премиум kerak bo'ladigan bo'lsa, bu silindrlik bo'ladi. U narxidan ancha farq qiladi, qimmatroq turadi, lekin unaqa qilish ham mumkin. Shuningdek, pritsepimiz asosiy qismi, ya'ni ichki dizayni bo'lganligi uchun dizaynning ichki poli hammasi yog'ochdan bo'ladi. Asosiy rama temir qismi qoladi, metall qismi, a ikki yoni va o'rta bortlari esa yog'ochdan hisoblanadi. Yog'och nima uchun ishlatiladi? Yog'och тентовка ga juda yaxshi turadi, yuklar yaxshi joylashadi. Undan tashqari, yog'och sal yengilroq bo'lishi mumkin temirga nisbatan. Lekin yog'och degani bu pritsep og'ir yuk ko'tarolmaydi yoki qaysidir qismi og'irroq tushsa, ramasi qayrilib ketishi yo yog'och sinib ketishi mumkin degani emas. Har bitta pritsepni oraliq Ramaga bir xil o'lchab qo'yilgan holatda стойка lar tashlab ketilgan, ya'ni asosiy ramadan o'sha yog'ochni tagida стойка lari bor, yarim metrdan, taxminan yarim metrdan стойка lari bor har bittasi orasida. Undan tashqari, pritsep uchun ikkita запаска joy tashlab ketiladi. Biz bitta запаска qo'shib beramiz. Agar mijozga yana bitta kerak bo'lsa, albatta uni yana gaplashsa bo'ladi. Bu qisqa обзор pritsepimiz haqida. Keyingi pritseplar, qaysi pritsep qiziqtirayotgan bo'lsa, bemalol kommentariy yozib qoldirishingiz mumkin. Biz uni chizmalarini ochib, to'liqroq обзор qilamiz. Shuningdek, yaqin orada YouTubega ham pritsepni chizmalari chizilish jarayoni, chizmalar chizilgandan keyin u pritsepga kesilayotgan metallarni qanday kesish jarayonlarini ko'rib chiqamiz sizlar bilan. Bugungi обзор imiz sizlarga qiziq bo'ldi degan umiddaman. Kamchiliklar bo'lsa, kommentariyada belgilab ketingizlar. Keyingi pritsepimiz обзор i sizlar tanlagan pritsep bo'ladi.